Assalomu alaykum aziz do'stlar. Men Hasanboy Burxanov, Litva mamlakatining poytaxti Vilnius shahridan mobil maktubimni yuboryapman. Bugun 13 iyul 2022 yil. Bu yerda bir hafta mobaynida xalqaro anjumanda ishtirok etish uchun taklif qilinganman. Ya'ni Erkin O'zbekiston siyosiy muxolifat harakatining nomidan dünyada bo'layotgan, kechayotgan voqealar, hodisalarga bag'ishlangan, ayniqsa Rossiya va Ukraina mojarosi juda qattiq muhokama qilinyapti. Sababi Rossiya olib borayotgan tajovuzkorona siyosatini muhokamasi juda avjga chiqqan dunyo bo'yicha va Ukrainadan so'ng balki shunday ehtimollar borki, Rossiya Boltiqbo'yi mamlakatlariga hujum qilishligi mumkin yoki Polsha mamlakatiga. Bu harakatlarni albatta amalga oshmasligi uchun butun dunyo o'z hissasini qo'shyapti. Ayniqsa birinchi qatorda, birinchi saflarda turib Ukraina vatanparvarlari, Ukraina vatandoshlari va ularga Boltiqbo'yi respublikalarining, davlatlarining xalqi yordam beryapti, Polsha mamlakatining vatandoshlari yordam beryapti va bu davlatlarning hukumatlari ham yordam beryapti va bizni ham fikrimizni tinglashlik uchun bu yerga biz taklif etilganmiz va o'zimizni albatta fuqaroviy pozitsiyamizni, qolaversa siyosiy muxolifat harakatini pozitsiyasini ochiq-oydin bayon qilyapmiz va bu yerda olib borgan ishimiz bo'yicha keyinroq batafsil bayon qilamiz. Bu yerdagi safardan so'ng Avstriya mamlakatida 3 kun bo'laman. U yerdagi xalqaro anjumanda ishtirok etishim rejalashtirilgan, ya'ni Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining navbatdagi anjumani bo'lib o'tadi va u safarim bo'yicha ham albatta batafsil o'zimizning ijtimoiy tarmoqlarimizda yoritamiz, bayon qilamiz. Biz bilan birga bo'ling. Aloqagacha.